Yevropa va Amerika nega SSR'ni tan olmadi? 1917-yilning fevral oyida Rossiyada davlat to'ntarishi bo'ldi. Romanovlar taxtdan ag'darildi, hokimiyat tepasiga burjuaziya keldi. O'sha davrda Birinchi jahon urushi davom etayotgandi. Urush 1914-yilda boshlangandi. Rossiya, Buyuk Britaniya va Fransiya safida urushda turib, Germaniya, Avstriya, Vengriya, Bolgariya va Turkiyaga qarshi urushayotgan bir davr edi. Yangi hukumat urushni davom ettirishni tarafida bo'ldi. Ular 1917-yilning yozida mag'lubiyatga uchradi va ularning obro'si tushdi. Natijada 1917-yilning 24-oktyabrdan 25-oktyabrga o'tar kechasi yana davlat to'ntarishi bo'ldi. Hokimiyat tepasiga endi bolsheviklar keldi. Bolsheviklar yetakchisi Lenin edi. Lenin kelgandan keyin birinchi uni qilgan ishi urushni to'xtatish va Germaniya, Avstriya, Vengriya bilan separat sulh shartnomasi imzolash tarafida bo'ldi. U urushdan chiqdi. Do'stlarini yarim yo'lda tashlab ketdi. Bu ham yetmagandek, Lenin ichki va tashqi qarzlarni umuman tan olmasligini aytdi. Natijada Buyuk Britaniya Fransiyadan olingan qarzlar qaytarilmasligi tarafdori bo'lgan Leninni dunyo yomon ko'ra boshladi. 1922-yilning 30-dekabrida u tuzgan davlatni hech kim tan olmadi. Keyinchalik u davlat tan olindi, oxirgi SSRni tan olgan davlat Amerika 1933-yilga kelganda tuzilgandan 11 yil o'tgandan keyin SSRni tan olgan so'nggi davlatga aylandi.